Bizi xalqaro aeroportimizdan 13 barobar katta maydonga ega bo'lgan yangi Toshkent xalqaro aeroport qurilishi boshlandi. Kechagina hurmatli yurtboshimiz qurilishga tamal toshini qo'yib berdilar. Hozir ana shu loyiha bilan kelib tanishib chiqamiz. Ushbu yangi Toshkent xalqaro aeroporti hozirgi xalqaro aeroportimizdan 15 km uzoqlikda joylashgan. Hozirgi aeroportimiz 100 gektar maydon, uniki esa 1310 gektar. Nega bu hududni tanlanganligi keskin ob-havo sharoitlarida juda ham qulay bo'lish uchun mana shu hududda joylashtirildi va qurilishiga prezidentimiz tomonidan start berildi. Ushbu loyiha kim tomonidan investitsiya qilinadi? Videoni oxirida aytib o'taman, oxirigacha ko'ringlar. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, maket maydoni juda ham katta. Bu degani yiliga 20 million yo'lovchini kuzatish, qabul qilish qobiliyatiga ega. Mana hozirgi aeroportimizdan 15 km uzoqlikda. Markaziy yo'l bilan to'g'ri kelib, pandusga ko'tarilib, chapga burilishimizdan oldin aeroport mana shunaqangi ko'rinadi. Ichlari juda ham yorug', keng, kolonnalar ham ko'rdinglarmi? Juda ham orasida masofalari katta. Bu degani yaxlit bir ochiq maydonni tashkil qiladi. Ushbu aeroport xalqaro miqyosda bo'ladi va duty free zonasi 46 000 metr kvadratga to'g'ri keladi. Bu degani Istanbul, Dubay hamda London aeroportlari bilan bemalol bahslasha oladigan aeroport bo'ladi. Bu asosiy kelish joyi. Mana taksida kelasizda, mana shu yerda tushib qolib, bemalol aeroportga kirib ketasiz. Ko'rib turibmiz, juda ham yengil metalik konstruksiyadan qilingan. Shu boisdan bu yerda ortiqcha vaznni his qilmaysiz. Eng qiziq joyi mana shu aeroportning markaziy joyida bizning karnelarimizni shaklini ko'rsatgan. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Endi e'tibor beringlar. Ushbu loyiha kim tomonidan quriladi? Bu loyihani katta qismi, ya'ni 45% ni Saudiya Arabistoni tomonidan moliyalashtiriladi. Qolgan 30% Yaponiya tomonidan, 15% Koreya va 10% O'zbekiston tomonidan. Mana shu aeroportning oldi qismi va mana bu yerda avtoturargohlar bor. Bu yerda quyosh panellari ham o'rnatilgan. Bu butunlay yashil ekologik loyiha hisoblanadi. Mana qaranglar, aeroport 2 qavatda oldi tarafida. Siz uchib ketadigan bo'lsangiz, tepa qismidan kelasiz va tushib qolib taksida kirib ketasiz. Uchib kelganingizda tagidan chiqasiz va taksiyaga o'tirib shahar ichiga qarab ketasiz. Bunaqa aeroport, bunaqa terminalni men faqat Dubayda ko'rganman. Bino arxitekturasi juda ham sodda, tushunarli, konstruktiv jihatdan juda ham chiroyli yechim berilgan. Aeroport tepadan juda ham zo'r ko'rinadi. Bu yerda ya'ni parvoz qilayotgan aeroport timsoli bizga ko'rinadi bir ko'rinishda va eslab qolarli arxitekturaga ega mana shu aeroport. Yiliga 20 million yo'lovchini qabul qiladi degani bu butun boshli Qozog'iston aholisini bir yilda biz kutib olib, jo'natib olish qobiliyatiga ega mana shu aeroport orqali. Samarqandlik va andijonlik yurtboshlarimiz uchun yana bitta narsa, mana shu aeroportdan to'g'ri pulli magistral yo'llar o'tadi Samarqandga, Andijonga va Bo'stonliq. Bu turistik oqimni ham juda ham kuchaytiradi. Kelajakda bu bizning havo darvozamiz hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan arxitektor dizayner Sardorbek Yo'ldashev bo'ldi. Sizlar bilan Xudo xolisa O'zbekistonning zamonaviy arxitekturasini birgalikda kuzatishda davom etamiz. Shu o'rinda o'zimni ham reklama qilib ketmoqchiman. Ya'ni men arxitektor dizaynerman va hozirgi kunda 6 yildan buyon mana shu sohada ishlab kelyapman. Bu yerda bemalol kirib Instagramda Sherdor Architects deb bizni Instagram profilimizda ko'rishingiz mumkin. U yerda men o'zimni qilgan ishlarimni qo'yib boraman. Agar oramizda dizayner yoki arxitektorlar bo'lsa, kirib tanishib chiqinglar. Hozirgi biznes aeroport. O'shani yoniga boshqa xalqaro aeroport bo'ladi. Ana shu aeroport loyihasini ham qilganman. Bu bilan ham tanishib chiqsanglar bo'ladi. Ushbu loyihaning umumiy g'oyasi bu uchar tarelka. Ko'rdinglarmi? Ya'ni uchib kelayotgan tarelkani eslatuvchi aeroport. Mana bu yerda bitta mijozimiz milliy o'zimizning uslubdagi mehmon uyini xohlagan edi. Biz ularga mana shu loyihani taqdim qilganmiz va hozirda qurilish ishlari boshlangan. Mana ko'rishingiz mumkin, hatto avtoturargohlari ham hozirgi zamonaviy va o'zimizning milliy uslubda ko'rsatilgan. E'tiboringiz uchun rahmat. Sherdor TVni kuzatishda davom etamiz. Sizlar bilan Sardorbek Yo'ldashev bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'linglar.